Hamal arzge assalamu alaikum aziz dostlar, akalar, ukalar. Sizlarga men SMS'imizda chatimizda qanday qilib chiroyli ramka paydo qilishni o'rgataman. Xabaringiz bo'lsa, kolleksiya oružiya mana bu mana sabitiyamiz paydo bo'lganda, bu 14 yanvardan 23 fevralgacha ta'sir kuchi bor bo'ladi. Bunda siz ana shu SMS'ingizga ramka va o'zingizga avatarga ramka qo'lga kiritasiz. Faqat 3 narsani bajarishingiz kerak bo'ladi. Bu birinchisi mana shu qurolni, ya'ni aka kreditni qo'lga kiritishingiz kerak bo'ladi. Got BK degan aka kreditni. Mana shu aka kreditni qo'lga kiritish uchun men aylantirdim. Bilmadim, 3-4-10 martalab aylantirdim o'g'il. Va nihoyat aka kreditda GodBK qo'lga kiritamiz. Bu birinchi missiyasi bo'ladi. Haligi chat puzerni qo'lga kiritish uchun mana bu qurolimizni ham qo'lga kiritib bo'ldik. Bu qurolni qo'lga kiritib bo'lganimizdan keyin yana bitta ruletkamiz bor. Arktika elektr ruletkasi. Bu ikkinchi missiyasi bo'ladi. O'sha ruletkadagi arktikani ham qo'lga kiritish kerak bo'ladi. Mana bu ruletkaning ham asosiy kategoriyadagi snayper artiskani qo'lga kiritganimizdan so'ng chatbuzer missiyasining ikkinchi toifasidan ham o'tib bo'lgan bo'lamiz. Va mana bugun chiqqan yangi ruletka M13 ruletkasi. Милый как морковка degan nomi, bu M13imizni ruletkasining nomi. Asosiy sovg'ani qo'lga kiritish kerak bo'ladi, ya'ni dabucha bu M13 o'zi. Ana shu M13ni qo'lga kiritganimizdan keyin bizga chat puzer beradi. Yozayotgan paytingiz ramka chasi bo'ladi va avataringizga ramka beradi. Shunday qilib do'stlar, mana shunday qilib ramkani qo'lga kiritsangizlar bo'ladi. Hech qanday qiyinchilik joyi yo'q, faqat CP ko'p ketadi, dahrini ishiga. Shuning uchun CPN ishlatishdan oldin kallangizni ishlatingizlar. Bu narsa sizlarga kerakmi yoki yo'qmi, buni bilmadim. Men olib ko'rdim, hozir chatni ham ko'rdim. Bo'ladi, juda go'zal emas. Bo'ladi, chidasa. Barchangizga rahmat, sizlar bilan Djasur bo'ldi. Sog' bo'linglar.